Assalomu alaykum. Mana kuzatuvchilarimiz keyingi ikki tonnalik mototsiklimizni mana halol bosma rezyukasi Xo'jayli tumanidan Napoli vaziga sotdik. Mana bu otamizga sotdik buni. Amin. Amin. Sizlarga da bir shaharga davlat boshi bo'lib qarar bilan katta mali bo'lar yaxshi. Mana ikki tonna yuk ko'tarish quvvatiga ega mototsiklimiz. 220 ga 140 o'lchamda. Motorlar 200 kubluk. Mana bu otamizga nasib etsin, xayrni ko'rsin, yaxshi kunlarni mana beraversin. Otamiz. Kimga shunaqa mototsikllar kerak bo'lsa, bizning nomerlarimizni qoldiramiz. Xabarlash kerakdir. Ketvorlansin, rahmat. Nimaga? Ha, ata o'n qola o'zin. Amin, rahmat. Ha, qani bering yasib bering. Amin. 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 Amin.